dinlar tarixi kitobida uning muallifi zayriyev shunday ma'lumot uchraydi olti yuz qirq ikkinchi yilda arab qo'mondoni xalifa umar aleksandriyani yoqib fath etishga buyurdi xalifa umar shunday fikr yuritdi agar kitoblarda aytilgan gaplar qur'ondagilarga to'g'ri kelmasa ularni yo'qotish kerak agar aytilgan bo'lsa unda bu kitoblarning hech ham keragi yo'q ana shu tariqa antik dunyo va o'rta asrlar boshlari ma'naviyatining ulug' xazinasi yo'qotildi bu so'zlar islom tarixiga qanchalik to'g'ri keladi va bu kitobdan madrasa talabalariga ta'lim berilayotganligini inobatga olsak ularning tasavvurida dinga nisbatan hurmatsizlik uyg'onmaydimi bu savol darhaqiqat mana shu o'zida zikr etilgan mulohazalarni chuqur o'ylashimizni talab qiladigan bir savoldir ilgarilari mustaqillikdan avval o'ris sharshunoslarni aytgan gapini qoida qilib olingan ular nima desa shuni aytilar ularni kitobidan so'zma so'z ko'chirilar jumladan dinimiz islomni qoralash kishilarga bu dinni salbiy tarzda ko'rsatish ularda islomga nisbatan nafrat uyg'otish ma'nolarini o'zizida mujassam qilgan yozuvlar gap so'zlar tarix kitoblarida ba'zi bir boshqa ma'nolardagi yoziladigan kitoblarda chiqarilaredi e, endi hozir bu savolda kelingan a zayriyev degan kishini dinlar tarixi degan kitobdagi bu iqtibos g'arb sharqshunoslarini tuhmati bo'xtanidan iboratdir man bu ma'noni bundan yigirma yilcha balki undan ham ko'proq avval dorilfununda o'qib yurgan paytimda arabistonda bir ilmiy jurnalda o'qigan edim tafsilotidan to'liq xabar dor bo'lgan edim bu narsa quruq uydirma ekanligi islom va musulmonlarga boshqalarni nafratini qo'zg'atish uchun to'qilgan to'qima bo'xton ekanligini ilmiy ravishda bayon qilingan maqolani o'qigan edim hozir bu savolda dinlar tarixi degan kitobdan ko'chirib yuborilgan savolda aleksandriya ni kuydirishga buyurganlik to'g'risida gap ketyapti aleksandriya degani misrdagi iskandariya shahri bu o'sha nil daryosini deltasi yaqiniga joylashgan qadimiy va mashhur shahar hisoblanadi iskandariya shahri deyiladi shaharni butun boshi bilan kuydirganlik to'g'risida bu yerda tuhmat bor lekin ko'chirishda xato qilingan bo'lsa kerak mazkur man o'qigan maqolada shu iskandariya shahrining kutubxonasini kuydirganligi to'g'risidagi bo'xton bor edi hozir siz bilan biz muloqosha qilayotgan savolda zikr etilgan matnda arab qo'mondoni xalifa umar ibn xattob deyilyapti xalifa bo'lganlari o'sha vaqtlarda rost lekin iskandariyani fath qilishda qo'mondon bo'lganlari mutlaqo noto'g'ri gap iskandariyaga qohiraga misrga musulmonlar yetib kelgan paytida hazrati umar roziyallohu anhu madinai munavvarada edilar davlat boshlig'i sifatida faoliyat ko'rsatar edilar lekin misrdagi voqealar misrni qohirani iskandariyani fath qilishda fotihlarni qo'mondoni amr ibn os roziyallohu anhu edilar bu yerdagi bo'lgan voqealarda asosiy tarixiy manbalarda iskandariyaga ham iskandariyaning kutubxonasiga ham o't qo'yilganligi to'g'risida hech qanday ma'lumot yo'q bo'lgan voqea shuki iskandariyaga musulmonlar yetib borishganda iskandariya aholisi urush oruç boshlashgan urushda bir oz davom etganlaridan so'ng o'zlari sulh so'rashgan yengilishlarini bilib qolib sulh so'rashgandan keyin hazrati amr ibn os roziyallohu anhu rozi bo'lib ular bilan ularni molini dinini obro'sini hamma həmə tarafini himoya qiladigan bir sulh tuzilgan sulh tuzilgandan keyin iskandariyani rahbarlari aholisi amr ibn osga iltimos qilishgan aytganki sizlar kelgunlaringizcha biz rumliklarni mustamlakasi ostida edik sizlar bilan urushganlar ham o'sha rumliklar ular endi o'z yurtlariga qochib ketdilar shu bilan birga ular bizni ko'p molu mulklarimizni tortib olishgan edi sandan iltimoski bizni o'sha musodara qilingan tortib olingan jabr bilan bizdan begona qilingan mul mulkimizni qaytarib bersang dedilar shunda amr ibn as roziyallohu anhu aytdilarki juda yaxshi kim hujjat dalil bilan kelib tortib olingan narsa o'zining mulki ekanligini isbot qilsa hammasini egasiga qaytarib beramiz dedilar va shu tariqa iskandariya aholisini o'zining dinida qolgan g'ayridin aholini molu mulkini hammasini amr ibn as roziyallohu anhu boshchiligidagi musulmonlar o'z egalariga qaytarib topshirdilar ana shunday ishlarni qilgan odamlarni shaharni yoqib yuborgan deyish mumkinmi mü? nahotki butun bir boshli shahar yoqib yuva, yuborilsayu shuni bir tarixiy hujjati dalili u narsalarni hujjatlashtirib qo'yilgan omillari birortasi yo'q bo'lsa quruqdan quruq kurud, to'qib olib yoqiordi qo'yordi deydi'an gaplarni gapirolaverishi mutlaqo ilmiy gap emas insofga ham to'g'ri kelmaydi aslini olib qaraydigan bo'lsak musulmonlar qayerga borsalar ham ularni o'sha madaniy meroslarini ehtiromlarini qilganlar ayniqsa kitoblarni nihoyatda e'zozlaganlar bizning fih kitoblarimizda buyuk bir qoida sifatida yozib qo'yilganki kofirlarni kitobini yo'qotib bo'lmaydi ya'ni g'ayridinlarni kitobini kuydirish yo boshqa bir talofat yetkazish ma'nosi mumkin emas nima uchun chunki deydi ulamolarimiz u kitoblarda ham ollohning nomi yozilgan bo'ladi va ular birovning mulki hisoblanadi birovni mulkiga talofat yetkazish esa musulmonlarga ijozat berilmagan ruxsat berilmagan narsadir voqelikni qaraydigan bo'lsak musulmonlar boshqalarni kitobini yoqib yuborish ularga talofat yetkazishni aksini qilishgan balki u kitoblarni saqlab qolish o'rganish tarjima qilish va butun insoniyatda ulardagi bor foydalarni yetkazish uchun harakatda bo'lganlar qadimiy yunon falsafasiga oid kitoblarni hikmat kitoblarini tib kitoblarini va boshqa ko'plab kitoblarni dunyo bo'ylab musulmonlar tarjima qilganlar alohida ilmiy muassasalar ochilgan tarjima maktablari bo'lgan va ko'pgina kitoblar o'zining asl nusxasini yo'qotgan chog'ida ham arabcha tarjima tufayli hozirgi kungacha butun dunyo xalqlariga yetib kelmoqda bu ma'noda man o'zimizda mashhur va ma'lum bir kitobni siz muhtaramlarga eslatib o'tmoqchiman u ham bo'lsa mashhur karila va dimna kitobi bu kitob asli hindistonliklar tarafidan o'z tillarida yozilgan musulmonlar uni arab tiliga tarjima qilishgan hind tilidagi nusxalardan bitta ham qolmagan hozirgi nusxalarni hammasi arabchadan tarjima qilingan nusxalar hisoblanadi mana shundoq ishlarni qilgan kishilarni va ularni rahbari umar ibn hattob roziyallohu anhuni iskandariyani kuydirib yuborgan yoki iskandariyadagi kitoblarni kuydirib antik dunyoni ma'naviy xazinatisiga putur yetkazigan degan tuhmatni qilish albatta mutlaqo noto'g'ri bir gap bo'ladi buni endi dinlar tarixi deb kirgizib madrasadada o'qitish esa xatoni ustiga xato ham bo'ladi Iı, mana shu ma'nolarni biz yaxshi bilishimiz kerak farqlay olishimiz kerak kim ko'ringandan ko'chirishga o'tavermasdan balki har bir aytadigan gapimizni yozadigan gapimizni asosini tekshirib keyin uni yozishga o'tishimiz kerak kerak